sport ham keldi, chorak finalga. Jamoalar o'ynar yuqori ballarga. Kuldiramiz biz o'g'il-qizlarni. Agar yutqizsak, rektor bizlarni. La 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 la. Assalomu alaykum targ'ibot jamoasi chorak finalda. Ha! Shahboz, Shahboz, to'pga, Shahboz, o'zingga kel Shahboz, Shahboz, iltimos o'zingga kel Shahboz, Shahboz. Suma. Rahmat. Shahboz, Shahboz. Elektroshok ber. Elektroshok. Push me and then just touch me till I can get my Oh, qalis? Yaxshi. Ismingiz nima? Yulduz. Oh, nechinchi yilsiz? Qancha berasiz? 5000 beraman, aytadi. Saoting nima? Tursun Murod. Senga savolim bor. Sen suvdagida 1 minutda necha minut tura olasiz? Ey bolalar, oraylarda kim yaqinda Qashqadaryoga ketadi? Men ketaman-da. Как раз narsa berib olishim kerak edi. O'shani berib qo'ygan. Bo'pti, men Qashqadaryoga borsam meni kim kutib oladi? O'zim. Saoting nima? Jasur. Bor magazindan suv olib kel. Qayoqqa ey? Magazinga suv olib kelgan. Menga ham bitta olib kel. Saoting nima? Karate. Yoqtirgan sport turinchi? Shahboz. Ha, Marika, turibsizmi? Men sholg'omman. Ey bolla. Ey bolla, men yangi dezodorant oldim. Ho, qani qani. Dezodorant? Hidini shumi? Yo, prosta sepmadim-da. Ey Akmal, gapir. Voy, boya gapirib o'tiring, gapir. Bo'pti, she'r aytib ber. Bo'pti, ashula aytib ber. Manzil aniq, marra yaqin deganlar, kecha sizlarga raqs saylab kelinglar dedim. Kim raqs saylab keldi? Kim? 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 Man. Ha, sanmading? Ha, sanmading. Aytgancha tanishinglar, jamoamiz a'zosi Shahboz, u aktyorlik qobiliyati juda ham kuchli. Hozir bitta ashula aytib hammasini ko'rsatib beradi. Ashula. Menna boyvachaman, menna sultonman. Men arslonman, arslonman. Endi dinozavrman, endi itman, endi chiqaman. Demak, targ'ibot jamoasi Guldiroz o'qishlarida o'z sahna ko'rishlarini boshlaydi. Targ'ibot sahnada, targ'ibot voyey. Tasavvur qilib ko'ring yoshlikdagi holat. Samolyot, samolyot meni olib ket. Samolyot, samolyot meni olib. Hazırlaşma, hazırlaşma. Ha. Mani kimas ekan? Assalomu alaykum, targ'ibot jamoasi sahna ko'rinishlarini davom ettiradi. Bizda keyingi sahna ko'rinishi ko'chadagi ishkaldan holat. Voy! Birga bir chiqasanmi? Chiqmayman. Chiqasan? Chiqmayman. Birga bir chiq? Chiqmayman. Chiq? Chiqmayman, chiqmayman. Chiqmayman, chiqmayman. Chiqmayman.
Ya Rostan böyle kim ansaki? Davom etamiz, tomosha qilamiz. Ichkilikni ko'tara olmaydigan bola, marhamat. Bizlar hali davom etamiz. Odatda bankka borganimizda kassa oldida navbat kutib ko'p vaqt yo'qotamiz. Bizda keyingi sahna ko'rinishi kassa oldidagi navbat kutish jarayoni. Okay? Ne bankka ko'rpacha ko'tarib oldingiz? Endi kerak bo'lib qolishi mumkin-da? Bankka. Ha, kalla bormi? Bankka ko'rpacha nimani qolsa, ne ko'tarib oldingiz? Endi bilib oladim, ha? To'g'ri qildingiz. Yo'q. Yo'q, o'g'irlik, yo'q, yo'q. It's the one and only Deco Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Biz chiqishlarimiz so'ngida shu vaqtgacha hakamlik qilgan hakamlar hay'ati bilan tanishtirib o'tmoqchimiz. Ular oddiy hakam emas, ular multfilm va kino qahramonlari. Dastlabki Olimxo'ja Azimov, muzlik davri. Shukrullo Isroilov, Kung-fu panda. Jahongir Fozilxonov, avatar. Olimjon Xudoynazarov, Farsash Taretto. E'tiboringiz uchun tashakkur. Sizlar bilan targ'ibot jamoasi bo'ldi. Unutmang, targ'ibot jamoasi sizning kulguingizni kafolatlaydi. Привет. Tasavvur qilamiz, xunuk insonlar o'zlarini chiroyli ko'rsatish uchun o'zlaridan ham xunukroq insonlar bilan yurishar ekan. Marhamat. Ey, ey. Bollar, men uchrashuvga chiqyapman, yordamingiz kerak. Temin bilan sherik bo'larsan. Sen, ya, kachog bu, bo'lmaydi. Sen mendan xunuk ekansan, lekin prichaskan chiroyli ekan. Vo! Bashar ana qaraylar. Senga qiz degur etam qaramaydi. Yur mana qara. Sen başarın kayağıda, minik kayağıda, yür. Hiç siz yürmen kadar. Kaleyi siz? Uyman bana şirinliğine, koroyuyla. Koroy bana bana yürüsü yok etti. Çektim ben bana. Ha, şükürat kayağı. Bari, şimdi kapı mesele o, konu yürü oğlu. Şimdi onu başarın kayağıda, minik kayağıda. O, mamana kalılmıyım. Davom etamiz bizga keyingi sahna ko'rinishi yigit va qizning uchrashuvi. Qales? Yaxshi. Ismingiz nima? Shohida. Maniki Barkida.
Yigitingiz bormi? Yo'q, yo'q. Menda ham yo'q. Etkanchi bugun qavizda bordi. Keling birga chamiz. Bo'ldi, xo'p, hozir rolimizni o'ynab olaylik, chamiz. Bo'pti, bo'pti, hazlash. Sizga jiddiy gapim bor. Siz menga Siz menga turmushga chiqishga rozimisiz? Tomosha qilamiz vokzaldagi o'g'rilik. Marhamat. Hurmatli yo'lovchilar, Toshkent va Buxoro yo'nalishi bo'yicha yurayotgan poyezd 2-chi yo'lakka kelib to'xtadi. Yotlari hamma, yot, yot, yot o'g'rilik. Yotlari yot. Kechirasiz. Men ham yotayapman. Assalom yot. Hurmatli yo'lovchilar, men ham yotayapman. Men ham yotayapman. Davom etamiz. Kuni kecha Jahongir Fozilxonov ishkalardan biriga aralashib qoldi. Marhamat, tomosha qilamiz. Premyera davom etadi. Bugun biz chet elda mashhur bo'lgan Rihannani taklif qildik. Marhamat. Please don't stop the music. Stop. Biz chiqishimiz oxirida nima demoqchimiz? Stop, yo, bu Rihannani qo'shig'i, u chiqib kelish kerak, chiqib ketadi. Please don't stop the music. O'zbekistonga xush kelibsiz. Sizga endi O'zbekistonga kelganingiz uchun ba'zi bir o'zbek so'zlarini o'rgatishim kerak. Okay. Demak, birinchi so'zimiz take the. Take a breath. Take bear, must take the. Take a deep. Oh, yaxshi. Ikkinchi so'zimiz qanisan. Calm yourself. Yaxshi. Yo, bir minut. Ha, sayfa. Say a prayer. Jim turing. Ha, sayfa. Say a prayer. Jim turing, gaplashib oling. Alo, Alisher aka. Sherimga qofiya kelmayapti, qarang, yuragim g'amlarga to'lar. Mensiz ne bo'lar? Mensiz ne bo'lar? Qo'shiqda qara, mensiz ne bo'lar? Men Alisher Faz va undan ko'ra menga o'xshab o'zim yozgan chiroyli qo'shiqlardan siz bo'lmaydim, eshiting. Yo'llarimga termulib, oynadan qara. Ostonadan kelar chog'im tabassum bilan. That's when I saw it in her. Olimni so'rab ey, kel bag'rim yeke, bag'rim yonsin taftingdan. Damn, oh, damn, oh, only me and I love dustingdan. Sap, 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 sap. Bolalar, endi chiqinglar, endi tugadi.
Shartimiz oxirida nima demoqchimiz? Ha, ha, nima bo'ldi? Yo'mar aka, tegmay unaqa. O'zbek xalqi juda ham mehmondo'st xalqingizlar. Istalgan xonadonga kiring, farzandiga elingan eng yaxshi ne'matlarni dasturxon ustiga qo'yadi. Qo'noqlar va zukkolarda ham mana shunday. Sahnaga chiqqan ijodkor borki, ularni qo'llab-quvvatlab o'z oilasidek qabul qiladi. Balki g'alaba qilarmiz bu kun. Balki mag'lub bo'larmiz butkul. Lekin faqat borliging uchun QVZ oilasi senga tashakkur. Biz professional darajadagi ijodkorlar emasmiz, ammo professionallikka intilayotgan yoshlardan tashkil topgan jamoa bugun qarshingizda turibdi. Rahmat! Maqsumlar muborak. Buyukdir kelajak, siz u bizga ko'proq ijod qilish kerak. Kuz va qish, yozu bahor. Qabrza muxlislar juda ko'pdir bizda. Olqishlab turinglar, ilhomimiz sizda. Yaxshi niyatda chiqamiz qarshingizda. Muxlis mana targ'ibot, targ'ibot. Jamoaning chin do'stlari bordir har on, lekin qilmang gumon, ijoddamiz hamon sahnada targ'ibot.